Assalomu alaykum, aziz teletomoshabinlar. Milliy ta'lim telejurnalining navbatdagi soni yana efirda. Bugun ham turli sahifalar orqali ta'lim sohasidagi yangi loyihalar, zamonaviy pedagogik texnologiyalar haqida hikoya qilamiz. Musiqa va san'at azaldan hayotimizning bir bo'lagi bo'lib kelgan. Insonni estetik zavq olish, nafosat va madaniyatga odatlantiruvchi ushbu yo'nalish bo'yicha ta'lim tizimida zarur islohotlar olib borilyapti. Xususan o'tgan yilda yangidan tashkil etilgan Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti faoliyati misolida buni ko'rishimiz mumkin. Demak, dastlabki sahifamiz shu haqida. Assalomu alaykum. Bugun biz Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti faoliyati bilan yaqindan tanishish niyatidamiz. Ushbu sayohatimizga sizni ham taklif etamiz. Assalomu alaykum, yigitlar. Biz bugun siz tahsil olayotgan institut faoliyati bilan kengroq tanishmoqchimiz. Bizga hamrohlik qilasiz deb o'ylaymiz. Keling, bo'lmasa tanishib olamiz. Men vokal va cholg'u pedagoglarini tayyorlash kafedrasi 3-bosqich talabasi Egamov To'rabekman. Men san'atshunoslik kafedrasi 4-bosqich talabasi Aliyev Dostonjon bo'laman. Ushbu institutga akademik Yunus Rajabiy nomining berilishi ham bir faxr bo'lsa kerak. Albatta, Yunus Rajabiy san'at sohasidagi tanho akademik hisoblanadi. Negaki Yunus Rajabiy bizga mana shu Shashmaqom kitobini yozib qoldirganlar va shu yo'lda biz ham Shashmaqom asarlarimizni yanada mukammalroq qilib ijro etib, bizdan keyingi avlodlarga qoldirish bizlarning asosiy maqsadimiz hisoblanadi. Keling, bo'lmasam hozir ayni paytda dars jarayonlari ketyapti, shuni birga kuzatamiz. Dostonjon, buni qarang, haqiqiy san'at dargohi ekanligi shundoq yangrayotgan kuylardan ham bilinyapti-ya? Albatta, biz bu dargohni bu musiqa asarlarisiz, bu xonishlarsiz aslo tasavvur qila olmaymiz, chunki biz institutimizni deganimizda shu asarlar, shu ustozlar, xonanda, sozandalar ko'z oldimizga keladi. Darslarni demak bevosita kuzatish imkoniga egamiz. Biz hozirda vokal va cholg'u ijrochiligi pedagoglarini tayyorlash kafedrasi 3-bosqich talabalarining dars jarayonini kuzatib bormoqdamiz. Institutimiz katta o'qituvchisi Ma'rufjon Xalilov boshligida Saraxbor dugoh asari ustida ishlashmoqda. Demak, To'rabek, bundan tashqari yana qanday kuylarni o'rganasizlar jarayonlar haqida ham? Biz maqom kuylardan, xalq kuylardan, bastakorlik ijodatlaridan o'rganamiz. Shu jumladan mana kursdoshim Abubakirov Asandiyor shu yo'nalishning 3-bosqich talabasi, xalqaro tanlovlar laureati bir o'zining kuyidan bizni bahramand qilmoqchi. Dostonbek, endi qayerga yo'l olamiz? Ana endi biz baxshilik va dostonchilik kafedrasiga yo'l olamiz. Bu yerda bizni juda ham bir mahoratli va talantli ko'plab yutuqlarga erishgan yoshlarimiz kutib turibdi. Bu yerda bevosita shu dars jarayoni bilan bog'liq jarayon ketyapti. Qana.
ustoz, mana ko'pchilikning orzusi edi, baxshilik yo'nalishida oliy ta'lim dargohida bir yo'nalish ochilishi. Qanday baxshilikning qaysi yo'nalishlarida dars olib borilyapti bu yerda hozir? Institutimizda aynan 3 ta yo'nalish baxshichiligi bor. Bular shu jarayonda aynan 3 xil baxshichilik yo'nalishini o'rganishadi. Ya'ni Qashqadaryo Surxondaryo yo'lini ham o'rganishadi, olaylik Qoraqalpoq yo'nalishini ham o'rganishadi, qolaversa shu Xorazm yo'nalishidagi baxshichiliklarni ham bir-biridan o'rganishadi. Mana hozir yaqinda Kopengagenda bo'ladigan konkurslarga biz talabalarimizni shu jarayon bilan tayyorlayapmiz. Hozir konkursga jo'natish arafalarida turibmiz. Bularning yutuqlari faqat yuqori natijalar bo'lyapti. Maxsumaxon, mana qiz bola uchun aynan baxshichilik yo'nalishini tanlash, uni olib borish qiyin emasmi? Бұл журналисті алып бару қиын емес. Қарақалпақ халқының көплеген әзелден қыз бақсылар жетілісіп шыққан. Біріншілерден болып Хүрліман бақсы жетілісіп шыққан. Біздер де солардың жолын берсін деп дауам етіп келмектеміз. Хәм ұсы журналис бойынша көплеген жетіскенліклерге ерісіп атырмыз. Менде өзім оқыған Нөкіс мәдениет һәм көркем өнер колледжінде оқып жүргенде республикалық таңдауларға қатынасқанмын, белсене қатынасқанмын. Ансамбльдерменен біргелікте халық таңдауларға қатынасқанбыз. Институтқа келгеннен бері болса, институт ашылғанына көп уақыт болуына қарамастан, Чехия мемлекетінде өткерілген музыка души халықаралық таңдауында бірінші орынды алуға мәссар болды. Dostonbek, buni qarang. Mana shu qavatga ko'tarilishimizdan boshlab har bir xonadan bir o'zgacha ovoz, bir ijro eshitilyapti. Sababi hozir yo'l olgan sinfimiz maqom xonandalik kafedrasiga yo'l oldik. Bu yerda O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, dotsent Komila Bo'riyeva sinfiga kiramiz. Bevosita dars jarayonidan bahramand bo'lishimiz mumkin. Saboqlar berayotganingiz shogirdingizga ishlar haqida gapirib bersangiz. Ustozlarimizdan olgan saboqimizni o'sha yillar davomida to'plagan o'sha o'zimizdagi tajribalarimizni biz hozir shogirdlarimizga o'rgatyapmiz. Mana ko'rdinglar, juda ham iqtidorli shogirdlarimiz juda ham ko'p, juda ham xursandmiz. Mana shu bizga e'tibor berilgandan juda xursandmiz. Mana chiroyli binolarda dars o'tyapmiz. Juda ham sharoitlarimiz yaxshi. Davlatbek aka, bizga hozir ushbu institutda tahsil olayotgan talabalar va ta'lim yo'nalishlari haqida ma'lumot bersangiz. Bizning institutimiz 2020 yil 2-sentabrda Vazirlar Mahkamasining 536 sonli qarori asosida tashkil etilgan. Bizning institutimiz yangi institut, navqiron institut desak mubolag'a bo'lmaydi. Bugungi kunda institutda bakalavr ta'lim yo'nalishida 6 ta ta'lim yo'nalishi, magistraturada 3 ta mutaxassislik bo'yicha talabalar tahsil olib kelmoqda. Bugungi kunda institutimizda jami talabalarimiz soni 478 nafar tashkil etadi. Shundan 402 nafari bakalavriat kunduzgi bo'limida, 28 nafari magistratura mutaxassisligi bo'yicha tahsil olmoqda, qolgani sirtqi ta'lim shaklida tahsil olmoqda. Ta'lim sifatini yaxshilash uchun qanday ishlar olib borilmoqda? Musiqa san'atiga mehri baland talabalarga yanada bir chuqurroq bilim berish uchun qanday ishlar olib borilmoqda? Bugungi kunda institutimizda fan doktorlari, professorlar, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, O'zbekiston xalq artistlari talabalarimizga maqom san'ati, milliy musiqamiz sirlari bo'yicha saboq berib kelmoqda. Jumladan O'zbekiston xalq artisti Munojat Yulchiyeva, Zamira Suyunova, Erkin Ro'zmatov, Salohiddin Azizboyev kabi taniqli maqom san'atini namoyandalari bu talabalarimizga ta'lim berib kelmoqda. Sizga maroqli suhbat uchun rahmat deymiz. Azizlar, bugungi Yunus Rajabiy nomidagi Milliy musiqa san'ati institutiga qilgan sayohatimiz sizga ham yoqdi deb o'ylaymiz. Xayr, salomat bo'ling. Bugunning
zamonaviy o'qituvchisi qanday bo'lishi kerak? Bugungidek globallashuv zamonida uning bilim darajasi, dars uslublari o'quvchi talabini qondira oladimi? Ta'lim sohasidagi islohotlar yangi bosqichga ko'tarilayotgan innovatsion yangiliklar amaliyotga ishchil joriy etilayotgan ayni davrda sifatli ta'lim berish uchun o'qituvchilar qanday izlanishlar olib borishmoqda? Ana shu kabi savollarga Yunusobod tumanidagi 17-chi davlat ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabida ishlayotgan o'qituvchi faoliyati bilan tanishish orqali javob topamiz. Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Ta'lim sohasidagi islohotlar bugunning o'qituvchilardan yangi innovatsion g'oyalar, yangi ilmiy izlanishlarni talab etmoqda. Bugungi zamonaviy o'qituvchi sahifamizning galdagi qahramoni Yunusobod tumanidagi 17-chi davlat ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabining geografiya fani o'qituvchisi Olimjon Yoqubov bo'ladilar. Darsimiz har doim noodatiy o'tadi. Ustozimiz bizni yaxshi o'zlashtirishimiz uchun maxsus kartochkalar, savol-javoblar tayyorlab keladilar. Har dars ular bizga bitta bo'lsa ham qiziqarli ma'lumot aytadilar. Bizni bu fanni yaxshiroq chuqurlashtirib, o'zlashtirishimiz uchun hattoki to'garagan tashkil qilganlar. Menga bugun ustozimiz o'rgatgan mavzu juda ham yoqdi. Ular bizga qo'shimcha ma'lumotlar berib, juda ham qiziqarli qilib o'tdilar. Ustoz shu mavzularni mustahkamlashga yana qo'shimcha narsalar qilib keladilar. Keyin bizga mavzulashtirilgan daftardan foydalanamiz. U yerda men misollarni ishlab, mustahkamlab olishga harakat qilaman. Assalomu alaykum. Sizni dars jarayonlaringizga xalal bermaymizmi? Yo'q, hozir mana birinchi soat darsda o'tib tugatdim. Hozir o'rtada menga bo'sh vaqt bor. Kelgusi darsga tayyorgarlik ko'rib o'tiraman. Aynan geografiya fanini tanlashingizga ham nimadir sabab bo'lganmi, turtki bo'lganmi? Keling, suhbatimizni dastlab ana shu haqda boshlasak. Endi bitta fanga qiziqib qoldi degan savol albatta ko'pchilikni o'ylantiradi, lekin menga unaqa bo'lmagan. Tuman miqyosida olimpiada bo'lib o'tgan, o'shanda 6 ta fandan qatnashib o'rin olganman. Viloyat olimpiadasiga bitta fanni tanlash kerak bo'lib qolgan, o'sha paytda shu geografiya fanini tanlaganman. Hozir raqamli avlod vakillariga ta'lim bermoqdasiz. Sizningcha zamonaviy o'qituvchilar qanday bo'lishi kerak deb tasavvur qilasiz? Albatta, hozirgi kunda jamiyat juda ham rivojlanmoqda. Dunyoda globallashuv degan omil juda katta ta'sir ko'rsatmoqda. Hozirgi tilda bitta yaxshi tilda yaxshi biladigan, fanini ustasi bo'ladigan va axborot kommunikatsiya texnologiyalarini foydalana olishi kerak. O'ziga bor bilimni bevosita o'quvchiga bera olish bu haqiqiy hozirgi kundagi professional o'qituvchining burchidir. Mana hozir kirishga qo'ng'iroq chalindi. Agar mumkin bo'lsa, mana shu dars jarayonlaringizda biz ham siz bilan birga hamrohlik qilsak, nima deysiz? Bemalol, albatta. Demak, hurmatli o'quvchilar, bugungi mavzumiz Yevrosiyo materigi. Bilasizlar, Yevrosiyo materigi ikkita qitadan iborat. Yevropa va Osiyo. Demak, geografiyani o'rganayotgan paytimiz bitta narsa yodlaringizga tursin. Har bir narsa geografik obyektning tili ham karta bilan boshlanadi va karta bilan tugaydi. Hamma tadqiqot ishi bo'ladimi, geografik jarayonlarni o'rganish bo'ladimi, hammasi shunaqa bo'ladi. Maydoni 54 million 600 ming kvadrat kilometr. Tushunarlimi? Ibn Battuta deysizlarmi, Claudio Ptolemy deysizlarmi, Livingstone deysizlarmi, Stanley deysizlarmi? Hammasi albatta Yevrosiyodan kelib chiqqan. O'zimizdan kimlar geografiyani o'rgangan? Biz geografiyaga bir qissa qo'shib, buni O'rta Osiyo geografiyasining asoschisi Al-Xorazmiy. Al-Xorazmiyda bitta asar bor. Kitob ul Suratul Arz degan kitob bor. Tushunarlimi? Buni shundoq tarjima qilsak, yerning tasviri degan. Mana dars jarayonlari juda ham qizg'in ruhda o'tayotganiga guvoh bo'ldik. O'zingiz ham magistratura bosqichida tahsil olar ekansiz, ham o'qish, ham ish, ham ushbu jarayonlar bilan bir vaqtda yangiliklarni yaratish bilan ham mashg'ul bo'lyapsiz ekan. Aytingchi, bariga bir vaqtni o'zida ulgurish qiyin kechmayaptimi? To'g'risini aytsam, ozgina qiyinchiligi barini seziladi. 10 soatmi, 11 soatmi shunga dars aytaman, undan boshqasi kerak emas. Chunki ham men magistraturani o'qishim kerak.
ham buyurdiki yaxshi sifatli ta'lim berishim kerak. Boya guvohi bo'ldik, o'quvchilarni qo'lida ham ko'rganimiz innovatsion daftarni yaratishga va uni hozirda amaliyotga joriy qilishga muvaffaq bo'libsiz. Keling, shu haqda batafsilroq ma'lumot berib o'tsangiz. Albatta, innovatsion o'quv qo'llanmani tayyorlab chiqish jarayoni o'zi bir tarix va boshqacha bo'lgan. Mana o'zim ham ko'rsatib bermoqchiman. Mana 5-sinf uchun, mana 7-sinf uchun, 6-sinf uchun, 8, 10, 9-sinf. Mana bittasini olaylik. Masalan, 9-sinf geografiya fanidan mavzulashtirilgan maxsus innovatsion daftar. Bizga ma'lumki, an'anaviy darsda konspekt yozish juda muhim o'rin tutadi. Har bitta ustoz dars o'tayotgan paytda konspekt yozdiradi, uyga borib, bola faqatgina kitobdagi bor narsani ko'chirib keladi. A kitobda tayyor yozilgani bo'lsa, nima uchun kerak bizga konspekt yozishimiz, to'g'rimi? Shuning uchun bolalarni ham vaqtini tejash uchun, ham bilim sifatini oshirish uchun, sifat va miqdor jihatdan yaxshi natijani ko'rsatish uchun harakat qilganmiz. Shuning uchun ushbu daftar tayyorlangan. Ushbu daftar mana ko'rishingiz mumkin, har bitta mavzu alohida qamrab olingan. Alohida mavzu. Geografiya fanidan birinchi mavzu, misol uchun 9-sinf uchun jahonning siyosiy xaritasi deb nomlangan bo'lsa, shu mavzu mana turibdi, tayyor turibdi. Va bolalarni ketma-ketlikda shu yo'nalish bo'yicha o'qib kelishini ta'minlash maqsadida mavzudan birinchi bosqichimiz qabul qilingan, bular to'g'ri mulohazani aniqlang yoki fikrlarni davom ettiring. Ya'ni bola birinchi qismdagi fikrni ko'radi va ikkinchi 5-talik qismdan shunga muvosini tanlashga harakat qiladi. Bu bolalarning aqlini charxlay boshlaydi. Hozirda yana qanday loyihalar ustida ishlayapsiz? Bir o'zingizni rejalaringiz, maqsadlaringiz haqida aytib o'tsangiz. Oliy ta'limni o'zini maxsus atlas mavjud emas. Mana shuncha yildan beri o'qib yuribman. 5-sinf, 6-sinf, 7-sinf, 8-sinf yoki 9-sinf atlaslarini talabalar bo'yashadi yoki o'rganishadi. Oliy ta'lim demak, o'rta ta'limdan yuqori ta'lim. Bu ta'limni ham o'zini maxsus bir atlas bo'lishi kerak, talabalar uchun maxsus atlas. Hozirgi kunda ushbu atlas deyarli 90% tayyor holatda va geografiya fanidan eng katta yana bitta maqsadim borki, xalqaro olimpiadani O'zbekiston tashkil etish. Juda katta men orzuim hisoblanadi. Olimjon aka, sizga samimiy suhbat uchun o'z tashakkurimizni bildiramiz. Aziz teletomoshabinlar, bugungi sahifamiz orqali kelajak avlod ta'lim tarbiyasi yo'lida izlanish olib borayotgan yosh pedagog Olimjon Yoqubov faoliyati hamda fikr mulohazalari bilan tanishdingiz. Agar sizning maktabingizda ham shu kabi yangiliklar bo'lsa, quyidagi Telegram manzilimiz orqali ulashib o'tishingiz mumkin. Ta'lim olishda tenglikni ta'minlash, imkoniyati cheklangan ko'makka muhtojlarga bu borada imkon yaratib berish sohadagi dolzarb masalalardan biridir. Milliy ta'lim tizimida ushbu yo'nalishda zamon talablariga mos yangi tartibdagi rejalar tuzildi va dastlabki qadamlar tashlanmoqda. Ayni chog'da o'quvchilarni kasb-hunarga yo'naltirish va psixologik pedagogik respublika tashxis markazidagi inklyuziv ta'lim laboratoriyasi xodimlari tomonidan qanday loyihalar amaliyotga joriy etilmoqda? Hozirgi lavhamiz shu haqida. Mamlakatimizda alohida ta'lim ehtiyojlari bo'lgan bolalarning ilm olish huquqi, inklyuziv ta'limning mazmun mohiyatini yangicha asosda tashkil etishga e'tibor qaratilmoqda. Jumladan, prezidentimiz tomonidan 2020 yil oktyabrda qabul qilingan alohida ta'lim ehtiyojlari bo'lgan bolalarga ta'lim tarbiya berish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq maqsadli rejalar belgilab olindi. Avvalo, bu borada me'yoriy bazani yaratish, malakali pedagoglar tayyorlashga e'tibor qaratiladi. Shuningdek, zamonaviy maktab davlat dasturi doirasida umumta'lim maktablari uchun inklyuziv ta'lim sharoitlarini hisobga olish lozim bo'ladi. O'quvchilarni kasb-hunarga yo'naltirish va psixologik pedagogik respublika tashxis markazi inklyuziv ta'lim laboratoriyasida aynan shu masala doirasida yangi loyihalar amalga joriy etilmoqda. Aslida bu nima uchun zarur va inklyuziv ta'limni rivojlantirishdan maqsad nima? Shu kungacha barcha imkoniyati cheklangan bolalar uchun maxsus ixtisoslashtirilgan maktab-internatlarda ta'lim olishyapti. Bu demak, 4 yo'nalishda. Eshitishda muammosi bo'lgan bolalar uchun maxsus ta'lim muassasalari, ko'rishda muammosi bo'lgan, aqliy rivojlanishida muammosi bo'lgan va harakat muvozanatida muammosi bo'lgan bolalar. Prezidentimiz o'z qarorlarida belgilanganlaridek,
alohida ehtiyojli bolalar ta'limini ta'minlash, ta'limda tenglikni ta'minlash. Bu yerda inklyuziv ta'lim to'g'risida gap ketayotgan bo'lishiga qaramasdan, alohida modda ajratilgan maxsus ta'lim muassasalarida ta'lim sifatini ko'tarish, takomillashtirish orqali bolalarni inklyuziv ta'limga tayyorlash va olib chiqish. Chunki mana hozir juda ko'p savollar bo'lyapti. Qanaqa qilib, masalan, eshitmaydigan, gapirmaydigan bola birdaniga sog'lom bolalarning ichiga kirib o'qib ketishi mumkinmi degan savol bo'ladi. Endi qarorni amalga oshirish maqsadida tashxis markazi qoshida laboratoriya ochish qat'iy belgilab berilgan. 2020-2025 yillarda xalq ta'limi tizimida inklyuziv ta'limni rivojlantirish konsepsiyasida ham asosiy vazifalar qat'iy belgilandi. Mazkur konsepsiya ikki bosqichda amalga oshiriladi. Dastlab alohida ta'limga ehtiyoji bor o'quvchilarni umumta'lim maktablariga tayyorlash jarayoni bo'lsa, ikkinchi bosqichda inklyuziv ta'limni bevosita umumta'lim maktablarida joriy qilinadi. Shunchaki hech qanday ko'nikmaga ega bo'lmagan bola inklyuziv tarzda ta'lim olishga olib borilmaydi. Buni ham shu bolalarni inklyuziv ta'limda ta'lim olishga qaratilgan qaysi o'quvchilar inklyuziv ta'limga jalb qilinishini mezonlarini biz ishlab chiqaramiz. Maxsus ta'lim muassasalarida ta'lim sifatini ko'tarish, takomillashtirish orqali ular umumta'lim maktabida ta'lim olishga, inklyuziv tarzda ta'lim olishga tayyorlanadi. Inklyuziv ta'lim bo'yicha bir necha yil olib borilgan tajriba sinovlar orqali ana shunday xulosaga kelinmoqda. Misol uchun, Olmazor tumanidagi 326-sonli mehnat ta'limiga ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabida ta'lim olayotgan Robiya Akmaljonova eshitishda muammosi bo'lgan. U ustozlari va tengdoshlari ko'magi bilan darslarni yaxshi o'zlashtirmoqda. Sinfdoshlari bilan juda ham muomalasi yaxshi, o'rtoqlari uni yaxshi qabul qilgan, o'sha yaqindan yordam beradi. Mavzularni tushuntirib bo'lganimdan keyin bu qizga alohida e'tibor beraman. Adabiyot darslarida og'zaki gapirib berish nimalari bo'ladi bizda, shoirlarning hayoti va ijodini gapirish, o'sha ertaklarni, hikoyalarni gapirish. Bunda Robiyada ozgina qiyinchilik tug'diradi. Bunday paytda u o'sha yozib beradi daftariga. Robiyani yozuvlari juda ham chiroyli. Kelgusida inklyuziv ta'lim laboratoriyasi tomonidan bu tizim respublikamiz bo'ylab keng ommalashtiriladi. Davlat xususiy sheriklik asosida inklyuziv ta'lim tarmog'ini rivojlantirish ko'zda tutilgan va shu orqali sog'lom raqobat muhiti yaratiladi. Asrlar osha ixtirolar olamning o'zgarishiga, jamiyatning taraqqiy topishiga xizmat qilgan. Ahamiyatli jihati shundaki, kishini hayratga solgan barcha kashfiyotlar inson ongi tafakkuri mahsulidir. Kompyuter texnologiyalari rivojlangan bugungi kunda ham turli sohalarda izlanishlar davom etmoqda. Bunda yoshlarning ishtiroki alohida o'rin tutadi. Ixtiro sahifasining qahramoni hali universitet talabasi bo'lsa-da, yangi loyihalari orqali kelajagiga mustahkam poydevor yaratmoqda. Uning ixtirolari bilan yaqindan tanishamiz. Texnika rivojlanib borayotgan sayin insonlar o'zlari uchun murakkab bo'lgan vazifalarni turli xil texnologiyalar yordamida amalga oshirishga odatlanishmoqda. Bunda albatta turli texnologiyalar va robotlarning o'rni muhim ahamiyat kasb etadi. Bugun mamlakatimizda ana shunday robotlar ixtiro qilayotgan va ularning dasturlari ustida ishlayotgan yoshlarning safi tobora kengayib bormoqda. Biz ham ushbu lavhamiz orqali Turin Politexnika universitetida tahsil olayotgan va turli texnologiyalar yordamida robotlar ixtiro qilayotgan ana shunday ixtirochi yoshlarning biri bilan suhbatlashamiz va ularning ixtirolari bilan yaqindan tanishamiz. Said Aziz, sizni mana shu robototexnika sohasiga qiziqishingizga asosiy sabab nima bo'lgan? Yoshligimdan o'zi shu uydagi har xil radiotexnikalarni sochib ko'rishga juda qiziqqanman. Pulli mashinalar hammasini sochib, u korpusini almashtirib, tezligini o'zgartirib, har xil texnikani sochishga qiziqqanmiz. Yoshligimdan Turin Politexnika universitetida o'qishni istaganman va 9-sinfni tugallagandan so'ng Turin Politexnika litseyiga kirganman. Turin litseyidan chiqib, universitetga topshirdim. Universitetida
shuni ko'rdimki, mexatronika bo'limida hamma o'zim tengi talabalar har xil robotlar yoki har xil mashinalar yasayapti. O'shanga menda ham qiziqish uyg'ondi, men ham shunaqa narsa yasasam. Biz turgan bo'lim mexatronika bo'limi deb atalar ekan, ushbu bo'limda talabalar darsdan so'ng yoki bo'sh vaqtlarida asosan nimalar bilan mashg'ul bo'lishadi? Mexatronika bo'limida har xil yo'nalishlarda ish olib borsangiz bo'ladi. Haqiqiy mashinalar dvigatellarini o'rganish dan tortib kompyuterda kompyuter modellirovanie. Unda uylarni AutoCAD programmasidan ishlatib, uylarni chizmasini chizishingiz mumkin. SolidWorks 3D buyumlarni chizishingiz mumkin. Yokida zavodlarda ish liniyasini o'zingiz o'rganishingiz mumkin. Robotlar qurishi, narsalarni, kichkina detallarni o'zgartirish, shularni o'rganamiz. O'zimiz ham darsdan so'ng mexatronika bo'limida o'zimizning xonamiz bor. Bizga Tunipal texnik tomonidan u berilgan va biz o'sha xonada o'zimizning g'oyalarimiz ustida ishlaymiz. Va kelajakdagi g'oyalarimizni amalga oshiramiz. Marhamat, xonamizni o'z ko'zlaringiz bilan ko'rishingiz mumkin. Mana biz o'sha yaratgan robotlar, Nova Mini va Nova Assistant. Nova Mini robotimiz robot kotiba. U qabulxonaga qo'yiladi va u qabulxonada nima bo'layotgani, kim keldi, kim ketyapti, hammasini yozib boradi va shu bilan birgalikda ichkaridagi kompyuterda qabulxonada nima bo'layotganini ko'rib turasiz. Ichkaridan gapirsangiz, qabulxonangizda u yangraydi. Qabulxonada kimdir robotga gapirsa, u ichkarida eshitiladi. Va bu robotdan dunyoning qaysi chekkasidan bo'lsa ham ko'rishingiz mumkin. Sayyid Aziz, ushbu robotning qismlari nimalardan tashkil topganligi va bu robotni yasashda ko'proq nimalarga e'tibor berganligingiz haqida ham ma'lumot berib keting. Robotimizning ichida mikrofon, kolonka va kamera. Kameramizda human detection bor. U human detection orqali odamni ketidan kuzata oladi. Odam chapga o'tsa chapga, robot qaraydi, o'ngga o'tsa o'ngga qaraydi. U kadrdan insonni chiqazib yubormaydi. Mikrofonlarda esa u ovoz yozadi, shunaqami? Ha, mikrofon ovoz yozish uchun qo'yilgan albatta. Sayyid Aziz, ushbu robotlarni yasashda ko'proq qaysi fanlarni chuqurroq bilgan lozim? Menimcha, matematika, fizika bu eng muhim fanlardan biri bu ishda. Bundan tashqari mexatronika, logika va programmirovanie sohalarini informatika dasturlash. Mana robotlaringiz Nova Robotik deb nomlangan ekan. Aynan bularga nima sababdan mana shunday nom qo'yilgan? Mana kirishda xonaning eshigida ham aynan mana shunaqa yozuvlarga ko'zimiz tushdi. Bu nomni o'zlaringiz o'ylab topganmisizlar yoki kimdir tomonidan taklif qilingan boshqa bir inson tomonidan? Yo'q. Komanda o'zi tashkil topganda 4 ta boladan iborat edi va 4 ta bola robot ofitsiant yaratganmiz birgalikda. Bu robot ofitsiantdan keyin biz motivatsiya olib, yanada yangi loyihalar qilish ustida, yangi loyihalar ustida ishladik va ko'rib turibsiz, Nova Mini va Nova Assistant. Bundan tashqari boshqa loyihalarimiz juda ko'p va jamoamiz nomiga kelgan bo'lsak, u nomni o'zimiz o'ylab topganmiz va Nova so'zi o'zi koinotda yangi yulduz paydo bo'lsa, uni Nova deb atashar ekan. Biz robot texnika sohasida O'zbekistonda yangi yulduzlar deb Nova Robotics degan nom oldik o'zimizga. Keling, mana shu robotga ham qiziqib qoldim. Bu robotning ham ishlash jarayonlari haqida, vazifalari haqida kengroq ma'lumot bersangiz. Bu robotimiz Nova Assistant. Robotimizning vazifasi suhbat qurish. Insonlar bilan suhbat qura oladi, raqsga tusha oladi va sal bo'lsa ham odamning kayfiyatini ko'taradi va shu bilan birgalikda o'zining hissiyotlarini, qisqacha emotsiyalarini ko'rsata oladi. Agar 3-4 marta savol bersangiz, lekin u tushunmay qolsa yoki da qo'pol muomala qilsangiz, uni jahli chiqadi va ko'zlarida emotsiyasini ko'rsatadi, jahli chiqayotganini. Robotimiz korpusi stiklomatdan yasalgan kichkina robotni. Detallarni hammasi 3D printerdan chiqazib, uni stiklomat bilan qoplaymiz. Katta robotimizni biz penoplast va gipsdan korpusini chiqazib, uni stiklomat bilan qoplaymiz. Shu orqali biz bunaqa korpusni olamiz. Buning ichki qismlari nimalardan tashkil topgan? Ichki qismlari har xil sensorlar, chiplar, motorlardan tashkil topgan. Boshiga motor qo'yiladi. U 360 gradus aylana oladi. Robotimizning dizaynlarini mukammal, har bir mijozni xohish istagidan kelib chiqib qila olamiz. Bu eski bir kichkinaligimizda ko'rgan multigimizdan olingan personaj. Shuning uchun o'shanga o'xshatib yasaganmiz. Bularni o'zimiz o'ylab topib, o'zimiz chizamiz. Mana sketchlarni ham ko'rib turibsiz. Hammasi bor. Sayyid Aziz, jamoangiz yasagan mana shunaqangi robotlar bilan qanaqangidir tanlovlarda, respublika deymizmi yoki xalqaro tanlovlarda ham ishtirok etganmisizlar? Ha, albatta.
hozir kunda ko'plab tanlovlarda qatnashib, faxrli birinchi va ikkinchi o'rinlarni olib kelmoqdamiz. Ulardan biri Technoways marafonida qatnashdik. Birinchi o'rinni oldik va unda 20 million so'm pul yutib oldik. IT Parkdan Students Cup universitetlar aro startaplar festivalida qatnashdik va unda ham faxrli birinchi o'rinni oldik. Keling Said aziz, mana bu robotlarni ishlash jarayonini ham o'z ko'zimiz bilan ko'rsak. Kichkina robotimizni human detection dedim. Hozir mana ko'rib turibsiz, u bizni hozir aniqlab ko'rsatyapti. Ikkita odamni ko'ryapti. Agar hozir biz yursak, u ketimizdan yuradi kamerasi. Albatta, ushbu universitetda Said Aloyev, Said Aziz kabi ixtirochi yoshlar ko'p va biz keyingi sahifalarimizda ular haqida batafsil ma'lumot beramiz. Kitob inson tafakkurini boyituvchi va ma'naviyatini yuksaltiruvchi omillardan biridir. Kitobxonni o'ziga rom etgan, hayot haqiqatlarini to'la aks ettirgan asarlar borki, insonga o'zligini anglashda ijobiy ta'sir o'tkaza oladi va bir umr yaqin do'sti kabi to'g'ri yo'lga boshlaydi. Telejurnalimizning Kitob javoni sahifasida kitobga bo'lgan qiziqishi ortidan o'z hayotiy haqiqatlarini topa olgan, oliy o'quv yurtida tahsil olayotgan yosh talabaning fikr mulohazalari eshitamiz. Kitob bu insonga eng beminnat do'st hisoblanadi. Men ham yoshligimdan ota-onam, oilam e'tibori sababli kitobga mehr qo'yganman. Birinchi yoshligimda o'qigan kitoblarim haligacha esimda, chunki ular mening hayotimda hayotda o'z o'rnimni topishga eng katta yordam bergan vosita do'st sanaladi. Har bir kitobga oshno qalb o'zini dunyosini, o'zini o'z fikriga ega bo'ladi. O'z fikriga ega bo'lgan inson jamiyatda, o'z atrofida o'z o'rnini topa oladi deb hisoblayman. Yoshligimda o'qigan kitoblarim haligacha o'zimni hayotimda juda ham o'chmas iz qoldirgan. Oila a'zolarimda ham kitobga bo'lgan e'tibor, kitobga bo'lgan mehr-muhabbat juda ham kuchli. Chunki otam o'zlari ham kitobga o'zgacha nigohda qaraydilar. Shu bilan bizga farzandlarga ham kitob haqida ko'p gaplar gapirib boradilar. Gohida onajonim uy ishlarini bo'lib kitob mutolaa qilganlarini ko'rib, havas qilib, garchi o'sha kitob qanday ekanini bilmasam-da savollar berardim. Bu kitob qanaqa, bu kitob qanaqa deb savollar berib, o'shanga qiziqardim. Buni bu qiziqishimni ko'rgan oila a'zolarim kitoblar sovg'a qilishni boshladilar. Bolaligimda birinchi o'qigan asarim Chingiz Aytmatovning Oq kema asari bo'lgan. Bu kitobni menga akam sovg'a qilganlar. Bu kitobni o'qiganimda har doim bolaligim o'zimni beg'ubor paytlarimda birinchi kitobni qo'limga olgan kezlarim esimga tushadi. Bu kitob o'zini ichida ma'lum bir o'sha bolaning ezgu orzulari, hayotga bo'lgan ishtiyoqi, mehr-muhabbati, shu bilan birga bolalikning beg'ubor chog'larini qamrab olgan. Oq kemadan keyin Xudoyberdi To'xtaboyevning bolalarga atalgan kitoblari, Chingiz Aytmatovning yana qisqa hikoyalari, Abdulqahhorning kichkina qisqa o'zini ichida ko'p ma'nolarni aks ettirgan hikoyalari to'plangan tanlangan asarlarni mutolaa qilib borardim. Maktab paytlarimda ham kitobga bo'lgan mehrim o'zgacha bo'lgan. Chunki o'qituvchimiz har darsda yangi kitob haqida gapirardilar. Biz bu kitobga bo'lgan mehrimiz, qiziqishimiz tobora ortardi. Darslarda kitoblar haqida bo'ladigan suhbatlar asosida biz maktabimizdagi kutubxonaga shoshardik. Bu paytda o'quvchilar bilan qani kim birinchi borib o'sha kitobni o'qib, undan olgan taassurotlarni gapirib berishga qiziqardik. Bu narsa albatta kitobga bo'lgan mehrni shubhasiz uyg'otadi deb o'ylayman. Uyimizda ma'naviyat gulg'unchasi deb kichkina o'zimizga kutubxona yaratgandik. Hozirda bu kutubxonamiz juda ham boy kitoblarga, 100 likdan ortiq kitoblarimiz bor. Uyimizda kelgan bir mehmon bo'ladimi yoki o'rtoqlarim bo'ladimi, kitoblarim bilan qiziqishni boshlaydi. Bu kitoblar qanaqa, qanday olgansan, bu kitob qanaqa deb so'rashni boshlashadi. Bundan men o'zimda shubhasiz faxr, qanaqadir ota-onamga bo'lgan mehrim oshadi. Maktab davrimda bir dugonamning tavallud ayyomi bo'lgan. Unga men kitob sovg'a qilishni afzal ko'rganman
va maktabimiz oldida kitob do'koni bo'lardi. O'sha yerga kirib yaxshi kitob tanlaganman va tug'ilgan kunga bir kun qolganda o'sha kitobni varaqlab o'zimga juda yoqib qolgan kitob. Va u kitobni dugonamga sovg'a qilmasdan o'zimga saqlab qolganman. Bu bilan kitobga bo'lgan qanaqadir qizg'anish deydimi, shunaqa o'zimda holat sodir bo'lgan. O'zbek adabiyot durdonalaridan Abdulhamid Cho'lponning Kecha va kunduz asari. Bu kitobni har gal o'qiganimda o'zimda boshqacha taassurotlar aks etadi. Bu asarda o'zbek hayotidagi o'zbek ayolining nihoyatda soddadirligi, o'zbek ayolining shunchalar beg'uborligi aks ettirilgan. Maktab kezlarimda O'tkir Hoshimovning kitoblariga qiziqqanman. O'tkir Hoshimovning kitoblari o'zbek hayotini yoritib beradi. Hayotiy kitoblar, o'z avtobiografik asar hisoblayman. O'tkir Hoshimovning Dunyoning ishlari asarini o'qiganimda onaga bo'lgan mehr, oilaga bo'lgan mehr muhabbatni o'zimda his etaman. Jahon adabiyot durdonalaridan birinchi mutolaa qilgan kitobim Jek Londonning Hayotga muhabbat. Bu asarda insonning hayotga bo'lgan kurashuvchanligi, uning matonati, hayotdagi ma'lum bir qiyinchiliklardan o'tib bilish joylari, voqealar aks ettirilgan. Undan keyin Aleksandr Sergeyevich Pushkinning Dubrovskiy asarini o'qiganman. Kitoblar mening hayotimda o'z maqsadimga erishishim uchun juda ham muhim vosita bo'lib kelgan. Chunki talaba baxtiga muassar bo'lishimda ham kitoblarning o'rni juda katta. Shu talaba bo'lishimiz uchun sinovlarda erkin badiiy adabiyotlar qo'yilgandi. Bularning barchasini o'qib, mutolaa qilib, hozirgi kunda O'zbekiston Milliy universitetining birinchi kurs talabasiman. Bu albatta kitobning shubhasiz beminnat bir menga bo'lgan yaxshiligi deb hisoblayman. Ko'pincha do'konalarim va tengdoshlarim bilan gohida kitob mutolaa qilgimiz kelganda narxasi ozgina balandroq bo'lgan kitoblarni birga kitob do'konlaridan sotib olamiz. Keyin birga o'qib, o'qiganlarimizni birga muhokama qilamiz. O'ziga meni doim jalb etgan asar bu Tohir Malikning Umidlar dashti. Unda bir yosh qizning xuddi o'zimizga o'zimga o'xshagan yosh qizning umidlari, orzulari va uning doim shu dunyolarga sig'mas orzulari aks etgan. Bu kitobni menga birinchi onam sovg'a qilganlar. Bu kitobda onamning dastxati bor. Bu kitobga ancha yillar bo'lgan bo'lsa-da, bu kitobni qayta-qayta o'qiganimda o'zimda boshqacha taassurot uyg'onadi. Shuncha payt bo'lgan bo'lsa ham, bu kitob o'z ahamiyatini men uchun aslo yo'qotmaydi. Turli tuman kitoblar, bu turli tuman xulosa degani. Bu turli tuman xulosalarga ega bo'lgan shaxs jamiyatda o'z o'rnini topib deb o'ylayman. Kitobdan olgan xulosalarim hayotga bo'lgan mehrimni oshirgan. Kitoblardan hayotda o'zingizga kerak bo'lgan har bir narsani ola bilishingiz mumkin. Insonga asosan kitob ruhiy xotirjamlik beradi. Chunki inson tushkunlikka tushgan kezlarda ham kitob o'qiganda chiqib keta bilish qobiliyati bo'ladi. Xursandchilik paytida o'qiganda bir o'zgacha taassurot oladigan deb. Tengdoshlarimga asosan o'zim mutolaa qilgan kitoblarni aytaman. O'tkir Hoshimov oilaga bo'lgan mehr, Tohir Malik, Abdulla Qahhor hayotga bo'lgan mehrni, hayotga bo'lgan qarashni, teran fikrlashni o'z asarlarida aks ettirgan. Jahon adabiyoti durdonalaridan Aleksandr Sergeyevich Pushkinning asarlari, Tolstoyning asarlarini, Chexovning asarlarini, Dostoyevskiyning Yorug' oqshom degan kitobini hammaga o'qishni tavsiya etaman. Chunki u o'zi ichida turli dunyoni aks ettirgan. Shu uchun tengdoshlarimga shu kitoblarni mutolaa qilishlarini maslahat bergan bo'lardim. Mutolaa zavqi bu, shu kitobni ochganingizda, uni har bir jumlalari, unda keltirib o'tirilgan voqealarni o'qiganingizda kitobni ichida sho'ng'ib ketgan bo'lasiz. Ma'lum bir kitob bir xuddi bir boshqa olamga tushib qolgandek bo'lasiz. Ko'zingiz o'qiydi, ongingizda fikrizda o'sha taassurotlanadi. Shu bilan mutolaa zavqi insonga o'zgacha zavq baxsh etadi. Chunki kitob mutolaa qilgan inson bilan kitob mutolaasiga bee'tibor insonning
yer bilan orzumoncha farqini ko'rish mumkin. Chunki kitob mutolaasini ko'rgan inson dunyo qarashiga ega bo'ladi. Kitob javonining bo'lishi bu bir uyda bezak emas, balki ma'nan bezagi bo'la olishi kerak. Kitoblarni qo'yibgina emas, ularni ochib, har zamonda o'qib, kitoblar ulanishi, ulashilishi kerak bir-biriga inson yangi kitoblar olib kelib, kitoblarni ulashish do'stlarga, yaqinlarga, kitobga e'tibor berish kerak. Kitobga e'tibor bu insonni o'ziga e'tibor deb hisoblayman. Hozirda Tohir Malikning Saodat saroyining kaliti kitobini o'qiyapman. Bu kitob juda ham o'z ichiga hayotiy munozaralarni jam etgan. Keyinchalik o'qishni qalbimga niyat qilgan asarim Giotining Faust asari jahon adabiyotidan. Farzand tarbiyasi har doim ota-ona uchun muhim vazifa bo'lib kelgan. O'z navbatida ustoz-murabbiylarga ham bu katta mas'uliyat yuklaydi. Zero, bolaning bo'sh vaqti foydali narsalar bilan band qilinmas ekan, uning fe'l-atvorida asta-sekin zerikish va ayrim salbiy o'zgarish paydo bo'lishi kuzatiladi. Xo'sh, ota-ona yoki ustoz sifatida boladagi nomaqbul xulq-atvor yoki psixologiyasidagi noodatiy o'zgarishlarga qanday qarash kerak? Bu paytda qanday yo'l tutilsa maqsadga muvofiq bo'ladi? Psixolog huzurida sahifamizni tomosha qilsangiz, bu borada zarur ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Kring. Assalomu alaykum. Marhamat, o'tiring. O'g'lim Behzod, shu maktabda 9-sinfda o'qiydi. Oxirgi paytlarda kuzatsam, sal loqaytroq, befarq o'qishlari pasaygan, ko'p uxlaydigan bo'lib qoldi. Ba'zan shunaqa holatlarga guvoh bo'ldimki, kechalari telefonda ancha allamahalgacha o'tiradi. Ertalab maktabga turishga qiynaladi. Yaqinda sinf rahbari ham ogohlantirdi. O'qishlari ancha pasaygan, baholariga 3 aralashgan degan xabar bilan murojaat etdi. Shu masalada yordamingiz kerak bo'lganligi uchun sizga murojaat qilishga qaror qildik. Hadis opa, kelib juda ham to'g'ri qilgansiz. Ma'lumki, sizda mavjud muammoni vaqtida anglash bu uni bartaraf qilishga qo'yilgan birinchi qadamdir. Bo'lmasa hozir biz Bekzodbek bilan alohida gaplashib olamiz. Undan keyin sizni yana alohida chaqiraman. Tashqarida kutib turasiz. Rahmat. Xo'p. Bekzodbek, yoshingiz nechida? Yoshim 15 da. Bekzodbek, bo'sh vaqtingizni nimalar bilan o'tkazasiz? Maktabdagi to'garaklarga kelaman, matematika to'garagiga kelaman. Nima sizni qiynayapti? Ustoz, men o'zi maktabda yaxshi baho olardim. Bilmayman, hozir telefonga juda berilib ketganim, internetga kirib qanday baholarim pasayib ketdi. Baholarni 3 ham olmanda, kecha yaqinda 2-3 oldim. Shu internetda telefondan qutulish yo'li bo'lsa, menga ayta olasizmi? Men kelajakda institutga kirmoqchiman, yaxshi ishlarga kirmoqchiman. Bu kabi muammolarga siz tengqurlaringizdan ko'pchilik bu muammoga uchraydi. Keling, avval bu masalani hal qilishdan oldin tobiylik darajasi qay darajadaligini aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Uning uchun siz bilan hozir kichkinagina test o'tkazamiz. Shu varoga. Hozir 10 ta izoh o'qib eshittiraman. Siz agar o'zingizda kuzatilgan holatlarga plus bilan belgilaysiz, agar bu holatlar sizda kuzatilmagan bo'lsa, minus belgisi bilan belgilab ketasiz va oxirida pluslar sonini hisoblaymiz. Kelishdikmi? Boshlaymiz. Qo'l nerv tolalarida toliqish, ko'zlarda quruqlikning ortishi, uyqusizlik, bosh va beldagi yengil og'riqlar, ovqatlanish tartibining buzilishi, shaxsiy gigiyenaning buzilishi, kam muloqot qilish, real hayotdan zerikish, yolg'izlik hissi ortishi, holsizlik. Ana endi hisoblaymiz. Nechta bo'ldi? 7-ta. 7-ta. Natijasiga ko'ra, me'yordan biroz ortiqlik, tobiylik darajasi bor ekan sizda. Keling, buni bartaraf qilishdan oldin buni zararlari haqida ozgina ma'lumot berib o'tsam.
Tobelik insonga fiziologik jihatdan qanchalik xavfli bo'lsa, psixologik jihatdan 2 barobar ortiq zararli hisoblanadi. Ma'lumki, insonni ruhiyati boshqaradi. Ruhiyatda qanchalik o'zgarish bo'lsa, uni jismiga ham ta'sir etmay qo'ymaydi. Tobelikka xos internetga tobi insonlarga xos xususiyatlarni sanab o'taman. Bu holat qo'rquv va xavotirning ortishi, depressiya, uyqusizlik, asabiylik, real hayotdan zerikish, ijtimoiylashuvning sustlashib borishi kabi salbiy oqibatlarga olib keladi. Buni bartaraf qilish uchun nima qilish kerak? Eng birinchi vazifa bu jarayonni murakkab jarayon sifatida qabul qilmaslik. Ya'ni siz telefondan qaramlikdan qutulmoqchisiz xolos. Sizdagi tobelik darajasiga ko'ra undan foydalanish normani kuniga oz-oz miqdorda kamaytirib borasiz. Bu birinchi tavsiya. Ikkinchisi, barcha faoliyatingizni telefonga bog'lab olmang. Tan olishimiz kerakki, bugungi kunda smartfonlarimiz ham gazeta, jurnal, kamera, kompyuter vazifasini o'tab bormoqda. Aynan mana shu sabab ham tobelikni ortishiga olib keladi. Bu degani telefonni hamma vazifasidan foydalanish kerak degani emas. Yana bir muhim tavsiya, telefoningizdagi kodlarni murakkablashtiring. Telefonga tobe insonlarda erinchoqlik xususiyati ularga xos bo'lgan alohida xususiyat. Bu usul erinchoq bo'lmagan odamlargagina ta'sir qilmaydi. Ya'ni murakkab kod deganda telefoningizdagi oddiy 4-ta 5-ta harfli so'zlardan emas, 18-ta harfli so'zlardan kod yaratish. Bunda ham bosh harflardan, ham kichik harflardan, raqam va turli belgilardan foydalanishni tavsiya qilgan bo'lar edim. Va keyingi tavsiya, telefoningizda yozib boradigan qaydlarni o'rniga kichik bloknot orqali yuritib borishingizni tavsiya qilaman. Chunki kundalik rejalar yoki xarid qilishingiz mumkin bo'lgan mayda narsalarni telefon eslatmangizga yozish orqali ham telefoningizga ko'p qarashingizga sabab bo'ladi. Ertalab uyg'onishda budilniklardan foydalanishda telefoningizdan emas, uyg'otuvchi soatlardan foydalaning va yotoqda telefondan kamroq foydalanishni tavsiya qilardim. Siz yotgan xonada telefonni o'zi bo'lishi ancha xavfli. Ana endi u yoningizda tuni bilan qolishi bu sizga sog'lig'ingizga fiziologik jihatdan katta zarar yetkazadi. Bilamizki, telefonlar o'zidan nur taratadi va bu nur taratish natijasida nerv sistemalari faollashadi. Natijada siz uxlasangiz ham miyangiz to'liq dam olmaydi. Quyida bergan topshiriqlarimga 3 oy muddatda o'zingizni nazorat qilish orqali amal qilib borasiz. O'zingizni tahlil qilib, shu qoidalarga amal qilib borsangiz, muammodan osongina hal bo'lib ketasiz. Begzod, sizni darslaringizdan hozircha vaqtingizni kamroq olamiz. Hozir onangiz bilan suhbatni davom ettiramiz. Albatta, bu yerda olgan tavsiyalaringizga qo'shimcha ravishda onangiz aytgan tavsiyalarni ham o'z vaqtida bajarib boring. Rahmat, tavsiyalaringizga amal qilaman. Xadicha opa, Begzodbek bilan o'tkazilgan so'rovnomamizga ko'ra, biroz internet tobelik ko'rsatkichlari biroz yuqori ko'rsatkichda ekanligi aniqlandi. Bolangiz maktabda 5-6 soat vaqtini o'tkazadi desak, bir kunda 24 soat vaqt bor. Demak, 18-17 soat ota-ona ixtiyorida. Demak, bu masalani birgalikda hal qilibgina faqat yaxshi natijaga erishishimiz mumkin. Begzodbekka kerakli tavsiyalar berildi. 3 oy davomida xuddi shu tavsiyalarga muntazam amal qilib borilsa, yaxshi natijaga erishamiz. Faqat farzandingizga ona sifatida sizni ham yelkangizga yuklanadigan mas'uliyatlar bor va bularni birma-bir aytib o'taman. Birinchisi, eng avvalo internetdan dam olish kunini joriy qilishlik. Bu nima degani? Haftada bir kun internetsiz, telefonsiz kunini belgilab oling. Bu haftani xoh ortasi, xoh boshi bo'lishi mumkin. Muhimi, haftada bir kun internetsiz virtual muhitdan xoli holda vaqtini o'tkazadi. Va ikkinchi tavsiya va eng muhimi, bolani virtual muhitdan tashqarida o'zini topishga yordamlashish. Buning eng oson yo'li sport bilan band qilish yoki qiziqishlar doirasidan kelib chiqib, biron bir hunar bilan band qilish orqali, jismoniy faolligini oshirish orqali virtual muhitdan tashqariga olib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Shu tavsiyalarga 3 oy mobaynida qat'iy amal qilsangiz va muntazam nazorat qilib borsangiz, bolangizdagi tobelikni keskin ravishda yo'q qilish mumkin. Va internetdan foydalanishda tanaffuslarning muntazamligiga amal qilishini nazorat qilishingiz kerak. Ya'ni deylik, har 3 soatda internetga kirib borsa, mana shu 3 soat oraliq orqaga emas, yana ham ko'prog'iga cho'zilishi kerak. 3 soatlik tanaffus 2 soat oraliqdagiga cho'zilmasligi kerak. Buni nazoratini o'z bo'yningizga olishingiz kerak bo'ladi. Odatda yoshlar kechasi internetda faol bo'ladi.
sizga ilmiy yo'l bilan tushuntirib bersam, insonning chap miya yarim sharlari kunduzi faol bo'ladi, o'ng miya yarim sharlari esa tunda faol bo'ladi. O'ng miya yarim sharlarimiz bizning hissiyotlarimizni boshqaradi. Demak, ayni hissiyotlari jo'shqin rivojlanib borgan paytda internetdan ko'p foydalanadi va buni natijasida internetdan oladigan har xil ma'lumotlarga, har xil salbiy ta'sirlardan ta'sirlanib qolishi kuzatiladi. Buning natijasida fiziologik jihatdan ham ko'p zarar yetkazadi. Shuning uchun imkon qadar internetdan foydalanishda kunduz kuni kerakli ma'lumotlarni kunduz kuni olishligini nazorat qiling. Tunda imkon qadar internetdan kamroq foydalanishligi kerak. Agar shu tavsiyalarni o'z vaqtida va muntazam nazorat qilib borsangiz, yaxshi natijalarga erishasiz va o'zgarishlarni telefon orqali bog'lanib, o'zgarishlar haqida ma'lumot berib tursangiz ham bo'ladi. Muhabbatxon, tavsiyalaringiz uchun rahmat. Albatta tavsiyalarga amal qilamiz. Yana agar yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, sizga murojaat qilamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Rahmat, salomat bo'ling. Ezgulik bilan boshlangan har qanday ish xayrli natijalar beradi albatta. Mamlakatimiz ta'lim sohasida olib borilayotgan islohotlar ham asta-sekin o'z samaralarini bermoqda deyish mumkin. Yutuqlar bardavomligini ta'minlash esa siz va bizning qo'limizda. Mana qadrli teletomoshabinlar, Milliy ta'lim telejurnalining yana bir soni o'z nihoyasiga yetdi. U orqali sizlarga muhim ma'lumotlar, yangilik va tavsiyalarni yetkazib bera oldi.